Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Bizni Instagram, YouTube ijtimoiy tarmoqlarda kuzatib boruvchi aziz obunachilar, aziz yurtdoshlar, mana bugun Sirdaryo Xonasdagi yangi ishimizni, yangi obyektimizni bo'lyapmiz. Mana pina beton quyilish jarayoni. Bu taraflari bo'lgan. Mana shu yerda ozgina joy qoldi. Kimga shunaqa pina beton xizmatlari kerak bo'lsa, ekranda telefon nomerlarimizni qoldiramiz. Aloqaga chiqaverasizlar.